Alaykum. Sizlar umra ziyoratiga kelmoqchimisizlar? Kompaniya tanlashda adashmang. Sizga men o'zim kelgan kompaniyani tavsiya qilaman. Safo Marva Tour kompaniyasi juda qulayliklarga zo'r ekan. Madinada ikki mahal taom, Makkada uch mahal taom, uch mahal ovqatlardan tashqari O'zbekistonning turli xil mevalari, anor, uzr, anor devordim, anor emas, tarvuz, olma, apelsin, undan tashqari har xil mevalar bor. Mazza. Madinada payg'ambarimizning ravzalariga kirib namozlar o'qidik. Madina bo'ylab ziyoratlarga bordik. Umra amallarini ellikboshlar yordamida juda chiroyli qilib bajardik. Har kuni guruhimiz bilan Ka'baga borib, Ka'bani ziyoratlar qilib, hammamiz birgalikda qaytdik. Doktorlarimiz Sodiqjon hamda Sayyoraxon hammamizdan xabar olib, kunda sog'ligimizdan xabar olishib turibdi. Payg'ambarimizning har bir qadamlarini ziyoratlar qilib, Toyib shahriga sayohatlar, qayta-qayta umra qilish ziyoratlari aynan Safo Marva Toir kompaniyasida. Aynan Safo Marva Toir kompaniyasini sizlarga tavsiya qilaman.